Nima baqiryapsan? Qalaysan jonim? Jonimlama, hamma eshityapti. Tush pastga jonim, sog'indim seni. Bo'pti, ot tushaman. It joningdan. Nima qilyapsan ertalabdan endi? Bugun men sirochsiz go'zal bo'lasiz. Yana boshladingmi? Sizga qiz bolaga qanaqa mehr ko'rsatish kerakligini o'rgataman. Bo'pti, nima qilishim kerak? Shu, siz go'zal, men siroch. Mayli, oxirgi marta. Yur aylantirib kelaman. Qatga boramiz. Любой joyingga boraman. Restoran deysanmi, kafe deysanmi, xohlagan ovqatingni olib beraman. Bo'pti, ketdik. Yur. O, intizor restoran bor, ishga boraman. Nima yeysan o'zi? O'zim ham diyetadaman deyman-da, kirib olgandan keyin hamma narsalarni zakaz qilib yeb tashlayman. Oxirgi paytlar o'zimni tanimay qolman. Ja, semirib ketdim-ku. Ko'p gapirma jonim, senga zo'r sovg'am bor. Qanaqa sovg'a? Hozir dastlabga keldi, olib kelaman. To'xtab tur, xo'pmi? Tadam! Nima bu? Buchi Elsetdan shampun. Ma, Aha. bunisi balzam. O, Bunisi esa maska. zo'r. Bularning hammasi yangicha dizaynda. Sochlaringiz mayin, yaltirab turadi. Nima qilaman buni? Sen har doim go'zal bo'lib yurishing kerak, sochlaring yaltirab turishi kerak. Menga podarka beryapsizmi? Bo'ldi, endi o'zimizga qaytamiz. Qaytarib soling. Mana. Rahmat, sovg'a uchun Siroch aka. Hozir shunda men podarka qildimmi buni senga? Ha? Siz olib bermaganingizdan keyin o'zimga o'zim olaman-da. Anta dastavka turibdi. Pulini to'lab qo'ying. Rahmat. Hozir shunda yeb qo'ydimmi?